Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi xodimlari erkin kurash bo'yicha sport ustasi 25 yoshli Jamshid Kenjayevning o'limi ortidan poytaxtdagi tungi klublarda 5 kundan buyon reydlar o'tkazmoqda. Tungi klublar xodimlari va mijozlari o'tgan chorshanba 8 avgustda sportchi o'ldirilgani ortidan boshlangan bu reydlar davomida reyd o'tkazuvchilar tomonidan kaltaklanganliklarini aytishmoqda. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Toshkentdagi Letniy Sad va Vachach klublari kuzatuv kameralariga tushib qolgan reyd tasvirlarida kamuflyaj kiygan militsiya xodimlari odamlarni yerga bosib, dubinka bilan urayotgani, kafedagi anjomlarni tepib sindirayotganini ko'rish mumkin. Bunday videolar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Toshkentning Parkent ko'chasida joylashgan Letniy Sad klubi menejeri Ozodlik bilan suhbatda 14 avgust kungi reydda klub qo'riqchisi, ofitsianti va DJ-i Toshkent shahar IIBsidan kelgan reydchilar tarafidan kaltaklanganini aytib berdi. Приехали милиционеры вместе, патруль приехал вместе с автобусом. Начали выламывать нам ворота. Кафені 11-да ёпиб, қолган мижозларни кетишини кутиб ўтиргандик. Бирдан милиция ходимлари, патруль ва амончилар автобусда босириб келди. Дарвозани буза бошлади. Офицентларимиздан бирини ётқизиб калтаклашди. DJ-мизни ҳам калтаклашди. Столларни тепиб синдириб, ходимларимизни ўтин каби автобусга отиб олиб кетишди, деди Летний сад клуби менеджери. И просто как дрова закинули его потом в этот в автобус. Летний сад клубининг шоха лақабли DJ ҳам калтак оқибатида yurolmay qolganini aytadi. Orqa chochimdan ushlab turg'izib, так начали пинать там. Там, по-моему, это не фиксировали. Там начали меня пинать, за волосы держат и это тизясы билан урлат. Letniy Sad klubidan sal nariroqdagi Vachach klubida ham 14 avgust kungi reydlar payti klub xodimlari kaltaklangan. Bestagan 11 da keldi. Bestagan 11 da keldi, bostirib kirishdi. Biz qarshi ko'rsatmadik. Men o'zim ko'rmadim. Ishchilar keyin ko'rdik, shu kamera o'zimiz videoda ko'rdik, shu urganda, nohaq urgan lekin. Chunki ular qanaqa qarshilik ko'rsatmagan, qo'lini sudragan olib chiqqan, avtobusgacha urib olib chiqqan, yana avtobusdan ichida urgan, boshqa narsa bo'lib ketdi. 25 yoshli sport ustasi Jamshid Kenjayev o'tgan chorshanba kuni poytaxtning Yunusobod tumanidagi Aurum klubi tashqarisida klub qo'riqchilari bilan mushtlashishi va pichoqlashishi oqibatida halok bo'lgan edi. Aurum 898 klubidagi 8 avgust kuniga qonli hodisa ortidan poytaxtdagi klublarga kech soat 11 dan keyin ishlamaslik haqida og'zaki buyruq berilgan. Soat shu endi hozir zaxiraga yopamiz, endi 10 yarimda yopamiz boshqa ilojimiz yo'q. Bu endi keluvchilarni oqimigan ta'sir qilmayaptimi keluvchilarni sizlarga? Mana sizlarga keluvchilarni oqimigan ta'sir qiladi. Endi bitta shu anaqa deb to'polon janjalda mana shunaqa bo'lib ketdi endi. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi klublarda o'tkazilayotgan reydlar va reydlarning ijtimoiy tarmoqlarga chiqib ketgan tasvirlari haqida izoh berib, bu xavfsizlik nuqtai nazaridan kuch ishlatishga majbur bo'lingan alohida vaziyat bo'lganini ma'lum qildi. Ayni paytda Toshkentda o'tkazilayotgan reydlar oqibatida bir qancha tungi klublar yopilgan. Yunusoboddagi qonli voqea sodir bo'lgan Aurum 898 tungi klubi ham vaqtincha yopib qo'yilgani aytilmoqda. Pop